Korxona mahsulot yoki xizmat uchun soliq imtiyozi belgilangan, lekin elektron hisobvaraq faktura rasmiylashtirishda yoki soliq hisobotlarini to'ldirishda ayrim hollarda imtiyoz avtomatik shakllanmasa, qanday yo'l tutish kerak? Bu holda my.soliq.uz saytidagi shaxsiy kabinetga kirib, xizmatlar ro'yxatidan soliq imtiyozlaridan foydalanish bo'yicha murojaat oynasi tanlanadi. Bu yerdan murojaatlar bo'limiga o'tiladi. Ushbu bo'limda tegishliligi bo'yicha hujjat turi, soliq turi, hujjat raqami tanlanadi. Bunda imtiyoz boshlanish va tugash sanasi, imtiyoz matni qatorlari avtomatik shakllanadi. Agar soliq imtiyozi mahsulot yoki xizmat uchun berilgan bo'lsa, ushbu tovarning MIX kodini soliq to'lovchi o'zi kiritishi lozim. Shundan so'ng, faylni tanlang tugmasi orqali imtiyozdan foydalanish huquqini beruvchi hujjatlar biriktirilishi kerak. Shuningdek, mol-mulk yoki yer solig'i tanlanganda alohida qo'shimcha o'yin ochiladi. Bunda imtiyozga ega bo'lgan obyektning kadastr raqami kiritilganda, obyekt haqidagi ma'lumotlar avtomatik hosil bo'ladi. So'ngra mol-mulk solig'i bo'yicha imtiyozga ega mulk qiymati va maydoni, shuningdek yer solig'i bo'yicha imtiyozga ega yer maydoni qatorlari to'ldiriladi. Faylni tanlang tugmasi orqali imtiyozdan foydalanish huquqini beruvchi hujjatlar biriktiriladi. Soliq to'lovchi bir nechta obyektlar bo'yicha imtiyozga ega bo'lganda esa qo'shish tugmasi orqali har bir obyekt va ularning ma'lumotlarini yuqorida ko'rsatilgan tartibda alohida kiritadi. Barcha qatorlarga so'ralgan ma'lumotlar to'liq kiritilgach, yuborish tugmasi orqali jarayon yakuniga yetkaziladi.